Sizlarda ham bo'lganmi? Kompyuterxonaga kirardik, tomosha qilib o'tirardik. Bitta kompyuterxonani egasi bo'ladi, ko't. U haydab chiqadi. "Bor, yo'qol! Tomosha qilaverasanmi?" Pulim bo'lmasa, bilib tomosha qilaman-da, ёбаный в рот. Puli yo'q jalab, tomosha qilaman. Keyin haligi akaga endi o'zini puliga 40 so'mga o'tirib o'ynayotgan брат, ha, general o'ynang. Hali брат GTA o'ynayapti. Super GTA, super GTA bo'ladi. Bunday qarang. "Bilmayman" desa, "Kiring, o'rgataman." Пиздец. Ебан bo'lganmiz. Shunday kompyuterxonadan o'zi hozir kirdim. Yorug' quyosh charaqlab turibdi. Hozir kirdim. Kompyuterxonaga shunday kirdim. Ozgina bitta катка ko'rdimda, o'ynadimmi? Yo'q, o'ynamadim, pulim yo'q edi. Shunday kirdim. Hali катка ni tomosha qilib o'tiribman. И tashqariga bitta chiqsam, qop qorong'i bo'lib ketgan. Xufton bo'lib ketganda. Пиздец, qorong'i tushib ketibdi. Ayam bilsa itaradi deyapman, yuguryapman, короче, uyga qarab. Yo'q, baribir ham boruvdim so'kishdi. И ba'zida so'kadi-ya deb sekin borib ko'rasan. Yomon tez o'tardi o'sha payt kuch. Lop etib kechqurun tushib qolardi.